kimyoviy termodinamika mavzusiga tegishli oltmish uchinchi masala vodorod va metanning yonishi quyidagi termo kimyoviy reaksiya asosida sodir bo'ladi ikki molekula vodorod kislorod ishtirokida yonadi va ikki molekula suvni hosil qiladi bu yerdan besh yuz oltmish kilojol issiqlik ajralib chiqadi shu reaksiyada bir molekula metan yonsa ikki molekula kislorod ishtirok etadi va bir molekula karbonatan gidrid hosil bo'ladi hamda ikki molekula suv hosil bo'ladi ushbu reaksiyada sakkiz yuz sakson kilojol issiqlik ajralib chiqadi to'rtga bir mol nisbatda olingan vodorod va metan aralashmasining olti grammi yondirilganda qancha issiqlik ajralib chiqadi debdi to'rtga bir mol nisbatda olinsa qanday bo'ladi vodorod to'rt mol olinishi kerak metan bir mol olinishi kerak bu degani ushbu tenglamadan ikkiga ko'paytirsam to'rt mol bo'ladi a bu tenglamada esa bir bo'ladi o'shanda ya'ni to'rt mol vodorod va bir mol metan bo'lganda besh yuz oltmish ko'paytirilgan ikki plus sakkiz yuz sakson issiqlik ajralib chiqadi demak bunda massa qancha bo'ladi to'rt mol vodorodni massasi demak 8 gramm bo'ladi plus bir mol metanni massasi 16 olti gramm bo'ladi bunda massa 16 olti plyus sakkiz yigirma to'rt bo'ladi bizga aytyaptiki olti grammidan qancha chiqadi debti demak yigirma 4 to'rtga bo'lsam 6. va bu qiymatni ham to'rt marta kam qiymati chiqishi kerak buyoda demak besh yuz oltmishni ikkiga ko'paytirsam bir ming bir yuz yigirma bir ming bir yuz yigirmaga sakkiz yuz saksonni qo'shadigan bo'lsam demak ikki ming chiqadi ikki mingni to'rtga bo'lsam besh yuz besh yuz kilo demak b variant